Yangi qaror chiqdi. Kredit berish tizimi o'zgardi. O'sha zalogsiz va kafilsiz degan kredit tizimi o'zgardi. Shunga yangi uyda o'qilishga qaror qildik. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. O'zgarishlandi. 27-chi, endi asosiy mavzuga o'tamiz. 27 mart 21 yil kuni prezidentimizning PQ 50-41 sonli qaror chiqdi. Lex.uz'dan ko'rib olishingiz mumkin. Videoning ostiga silkalarni tashlaymiz. Bu qarorni to'liq o'qib tanishib ko'rishingiz uchun. Qaror nomi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida amalga oshiriladigan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida. Endi kredit berish tizimi butunlay o'zgardi. Oldin bankka borib hujjatlarini yig'ib, mahallaga qo'l qo'ydir, mahalla inspektoriga, mahalla raisi, sektor rahbar, hokimiyat, bank o'shanday nimalar bordi, jarayonlar endi u butunlay mana bu 50-41 sonli prezident qarori doirasida bu bekor qilindi. Endi tizim faqat internetda uyingizda o'tirgan holda internetda zayavkalar tashaladi va kredit sizga berish bermaslikli 6 ish kunida hal bo'ladi. Endi buning uchun tartiblar qanday bo'ladi? Arizalar onlayn tashaladi. Saytning nomi oilakredit.uz. Lotin nimasida yoziladi? Alifbosida. Hozir mana operatorlarimiz uni yozib ekranimizga chiqarishadi. oilakredit.uz saytiga kirgan holda ariza tashaladi. Endi bunda yoshlar masalasi bo'yicha kredit faqat mikrokredit bankda degandik. Endi mana bu prezident qarori bo'yicha Agrobank, Xalqbank va mikrokredit bankdan ixtiyoriy o'zingizga ma'qul bo'lganini siz tanlashingiz mumkin bo'ldi. Oldin bilasiz, har bir hudud, tuman shaharlarda har bir hudud bir mahalla biror bankka biriktirilgan edi, mana shu 3 ta bankdan. Endi qaysi mahallada yashashingizdan, mahallangiz oldin qaysi bankka biriktirilgan bo'lganidan qat'i nazar, o'sha aytayotganimiz Agrobank, Xalqbank, mikrokredit banklardan istalgan biriga ixtiyoriy ravishda siz ariza tashlashingiz mumkin bo'ladi sayt orqali. Endi lekin bunda hujjatlaringizni tashlaysiz, bunda qarorda shunday keltirilgan. Siz aytaylik, ruchka ishlab chiqaruvchi sex qilmoqchisiz, shu sexni, lekin siz shu ruchka ishlab chiqaradigan oborudovniy, ya'ni uskunani sotuvchi odam sizga olib kelib bergandan keyingina bank pulni buning shotiga chiqazib beradi. Bu aytishi mumkin sizga, masalan, siz nimadir uskuna olmoqchisiz, aytaylik, qoramol olmoqchisiz. Qoramol olmoqchi bo'lsangiz, bank aytayapti, mana bu qarorda aytilyapti, siz oldin molni uyingizga qoramolni uyingizga olib borgandan keyin, chorvachilik bo'lsa, uyingizga olib borgandan keyin bank pulni chiqazib beradi ta'minotchiga. Bu qanday beraman deydi u sizga. Menga pulni bermayapti, bermasligi mumkin deyishingiz mumkin. U paytda aytasiz, o'sha hokimiyatga sizga kafolat xati yozib beradi. Hurmatli tadbirkor, siz mana bu qoramol sotib olmoqchi bo'lgan odamga yoki ruchka ishlab chiqarmoqchi bo'lgan odamga uskunasini yoki qoramolni bering. Pulni chiqazib berishga men kafolat beraman deb kafolat xati yozib beradi. Siz bunga borgandan keyin bu sizga tovarni berib yuboradi. Keyin siz uyingizga olib borib qo'ygandan keyin bank pulni bunga chiqazib beradi. Mana bu 50-41 sonli qaror bo'yicha. Keyin 5 million so'mgacha naqd berilishi mumkin bo'ldi qaror doirasida. O'zini o'zi band qilganlarga, band qilgan shaxslarga. O'zini o'zi band qilish to'g'risida ham videolarni qilganmiz, uni ham tanishib chiqsangiz 5 million so'mgacha naqddan beriladi endi. Maksimalniy summa saytiga kirib ko'rdik 36 milliondan. 36 million falon falonlari ham bor. 36 million so'mgacha olishlaringiz mumkin bo'ldi. Oldin 33 million so'm edi, endi 36 million so'mga o'zgardi. Shundan 5 millionni naqd ko'rinishda olishingiz mumkin. Monitoring oshirildi. Monitoring deganimiz endi tekshirishmi? Oldin har qanday holatlar bo'ldi, olib masalan uyimda qoramol boqaman deb kreditni olib, uni pulni olib, naqd qilib boshqa o'zining shaxsiy manfaatlar yo'lida ishlatgan
holatlar ham ko'p bo'lganligi sababli shuning uchun tekshirishma oshirildi. Haqiqatan siz shu ruchkani ishlab chiqaraman dedingizmi? Shuni ishlab chiqarishingiz kerak bo'ladi. Boshqa maqsadda ishlatsangiz bo'lmaydi. Olishingiz umuman muammo qiyin bo'ladi. Haqiqatan qilmoqchi bo'lsangiz 6 kun ichida kreditni olib bilasiz. Bu kredit nimasi doirasida Agrobankka butun respublika bo'yicha aytaman endi 700 milliard so'm, Mikrokredit bankka 400, Xalq bankiga 200 milliard so'm ajratildi. Keyin yana shunday bir nimalar kiritildi. Asalarichilik bilan qiziquvchilar uchun aytamiz. Aloqa bank asalarichilikni rivojlantirish bo'yicha mas'ul qilib belgilandi va unga 5 million dollar AQSh dollari miqdorida 5 million summa ajratildi. U 14% beradi. Turan bank bankka bo'lsa 10 sotikdan kam bo'lmagan maydonlarda limonchilikni rivojlantirish uchun limon qilaman desang 8 million dollar miqdorida Turan bankka biriktirildi. Shuni olishingiz mumkin bo'ladi. Keyin kreditning foizi to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, foizi 14%. Qayta Markaziy bankning qayta moliyalash stavkasidan yuqori bo'lmagan qiymatda 2022 yil 1 yanvargacha deb ko'rsatib belgilab berildi. Bu endi bu yil davomida 21 yilning oxirigacha 14% olasizlar mana shu doirasida. Endi hududlar nimaga? Bunda qanday dasturlar bor? Fermer xo'jaliklari bo'yicha bor, yoshlar bo'yicha bor, xotin-qizlar bo'yicha hamda har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha. Oldin mana ko'pchilik yurtdoshlarimiz bizga chiqishdi. Mening yoshim 30 dan o'tgan, menchi olib bilmaymanmi? Men bu imtiyozli kreditni degan. Endi olib biladi, hamma olib biladigan bo'ldi. Agar kimdir yoshlar doirasiga kirmasa, xotin-qizlarga kiradi. Xotin-qizlarga kirmasa, 30 yoshdan oshiq bo'lsa har bir oila tadbirkorga. Kimdir agar dehqonchilik qilaman, nimadir yetishtirib qayta ishlayman yoki yetishtirib sotaman desa, unda fermer xo'jaliklari, tomorqa yer egalari dasturiga kiradi. Xullas, hamma endi kredit olib biladi. Videoni nomini ham endi hamma kredit olib biladi deb nomlaymizmi? Otabek? Xullas, endi hamma kredit olib biladi. Shunda yangiliklar, kiring, ko'ring, harakatni boshlang, kredit olib o'z biznesingizni boshlab, yuqori natijalarga erishishlaringizni tilab, istab, kutib qolamiz.